Instagram'da kurgan bu siz reklamalı çıkadı. Şu şugullanış üçün reklamalı, yok ki mesela tavsiyevi reklamalı. Yakında kurdum, bittası yetadı. Xohlagan narsangizni mana hozirgina yetib turadi. Agarda ozmoqchi bo'lsangiz, oqsil ko'proq iste'mol qilish kerak, uglevodlarni kamroq iste'mol qilish kerak va tonirovka qilish kerak deb. Hozir reklamalar chiqib ketgan. Xohlagan narsangizni yeyishingiz mumkin, lekin me'yorida va kerakli vaqtida va shunda ham agarda shug'ullanaversangiz hammasi normal bo'ladi, oziysiz va mushak massasini yig'asiz deydi. Bu bor narsami shu? Masalan, fast food bilan ham qattiqdir test ham ko'rganman-da. Bitta bola bir oymi McDonald's yegan, lekin shu bilan birgalikda Shug'ullangan. shug'ullangan va semirib ketmagan, effekti ham bo'lgan. Bu qanaqa qilib tushuntirsa bo'ladi bu narsani? Qarang, mana bunaqa narsada. Mana bitta odamni o'zini sut ichini kaloriyasi bor. Ha, mana shu kaloriyani ham tushuntirib yuborsangiz, haligi masalan oqsillarni, uglevodlarni gram gram bo'yicha ichish kerak-ku. Masalan там oqsil 110 gram kuniga, uglevod там qancha, 3 gram. 3 gram, 3 gram kilo, Kilogramga. aha, 3 gram kilogramga. A kaloriya bularni orasida qanaqa rol o'ynaydi, Qarang, qanaqa ajralib masalan, turadi? tashlayotgan odam, ya'ni sushitsa, ya'ni sushkadagi odam, etili bir kunda sut ichini kaloriyasi 1500 kilokaloriya. 1500 kilokalori. U 1500 kilokaloriyani fast fooddan olsa ham bo'ladi. 1500 kilokaloriyani полноценный PP ovqatdan ham olsa bo'ladi. Ya'ni o'sha диетический ovqatdan ham olsa bo'ladi. Ya'ni u yegan narsaning miqdori. Da. Yegan narsaning miqdori. Bu yerda gap boshqa joyda. Agar u fast fooddan oladigan bo'lsa, bir kunda bir marta yeydi. Agar u masalan bir martani 1500 kilokaloriyani bitta o'tirishda yeb qo'ya olaydida, fast foodda kaloriyasi katta. Agar полноценный yaxshi ovqatdan oladigan bo'lsa, bir kunga cho'zib bera olaydi. Ya'ni har 3 soatda organizmi ovqatni olib turadi, yaxshi ovqatni olib turadi. U degani masalan da u fast food yegan odam ham o'zgaradi agar trenirovka qilayotgan bo'lsa. Но u masalan yaxshi ovqat yeb kaloriya olayotgan odamni качество o'zgarishi boshqacha bo'ladi undan. Tushunyapsizmi? Nima desa bo'ladi? O'zgarish darajasi har xil bo'ladi. O'zgarish darajasi har xil bo'ladi i качество тела, само теланың качествосы ham boshqacha bo'ladi Ha, uniki bilan tananing buniki. sifati boshqacha. Sifati boshqacha bo'ladi. Shuning uchun u odamni o'ziga savol berish kerak. Qanaqa, nima kerak u odamga? Masalan, u серьезный sportsmen bo'lsa, конечно, u fast food yemaydi. Agar u sportsmen emas, endi o'zi uchun ozib, boshqa ishni, uni основной ishi boshqa bo'ladigan bo'lsa, u masalan, shirinli fast food yeb turib otsa ham bo'ladi, но при условии 1500 kilokaloriyadan oshmasligi kerak. Ya'ni mana shu 1500 kilokaloriya faqat uglevoddan tashkil topsa ham ozish mumkin. Mumkin. Но в основном, yomon ovqat bo'lgandan keyin o'ta жиры, белки, углеводы по-любому bo'ladi в основном. Но agar kaloriga 1500 kilokaloriga organizmga bir kunda berayotgan bo'lsa, fast fooddan u ham ozadi. Но yaxshi ovqat yeyotgan odamga nisbatan sifati boshqacha ozadi. Shunisi bor. Tushunarli, tushunarli.